Biz qamoqxonalar haqida fikr yuritganimizda, to'laqonli yashash uchun yetarli sharoitdan yiroq, qo'rqinchli maskan ko'z oldimizga keladi. Qamoqxonalar birinchi navbatda jinoyatchilarni qayta tarbiyalash maqsadida ozodlikdan mahrum qilinganlarni saqlash maskani hisoblanadi. Biroq dunyoning ko'plab qamoqxonalari insonni qayta tarbiyalash o'rniga uni yanada vahshiylashtirib yuborgan holatlar ham uchramoqda. Ba'zida nohaq qamalgan insonlar u yerda ashaddiy jinoyatchi bo'lib chiqadi. Yaqinda kanalimda dunyoning eng yomon qamoqxonalari to'g'risida ma'lumot bergandim. Bu gal jahonning eng shinam va qulay insonparvar qamoqxonalari haqida ma'lumotni e'tiboringizga havola qilmoqchiman. Mazkur qamoqxonalarda jazo muddatini o'tayotgan mahbuslar ayrimi ozodlikda yurgan insonlardan ko'ra yaxshiroq sharoitda yashaydi. Ularning xonalarida shaxsiy yuvinish xonasi, oshxonasi, hatto uy kinoteatrlari ham bor. Videoga albatta bir donagina like bosing. Biz boshladik. Bangkok Bambu qamoqxonasi, Indoneziya. Indoneziyaning bu qamoqxonasida asosan giyohvand moddalar savdosi bilan shug'ullangan mahbus ayollar saqlanadi. Ularning xonalarida barcha qulayliklar mavjud bo'lib, televizor, yumshoq mebel, gilam va barcha maishiy buyumlar mahbuslar xizmatida. Bu yerda hatto go'zallik salonlari, barlar, karaoke faoliyat yuritadi. Uy bekalari uchun turli to'garaklar joriy etilgan. Qamoqxona giyohvand ayollarni to'g'ri hayotga qaytarishga ixtisoslashgan. Arexus qamoqxonasi, Ispaniya. Arexusning boshqa qamoqxonalardan ajralib turadigan jihati shundaki, u yerda oilaviy xonalar joriy etilgan. Mazkur jazoni o'tash maskanida mahbuslar o'z oilasi bilan yashashlari mumkin. Oila a'zolarining kelish va istiqomat qilish vaqti chegaralanmagan. Agar er ham, uning rafiqasi ham jazoga mahkum etilsa, jazoni shu yerda birgalikda o'tashadi. Biroq juftlikning yosh farzandi bo'lsa, u ota-onasi bilan faqatgina 2-3 yoshgacha qoladi. Oilaviy xonalarda bola uchun barcha qulayliklar mavjud. Muassasaning asosiy maqsadi oila institutini rivojlantirish, ota-onalar tomonidan farzandlarga tarbiya va mehr berishni ta'minlashdan iborat. Adolat markazi, Leavon qamoqxonasi, Avstriya. Ushbu jazoni ijro etish muassasasi dunyoning eng go'zal qamoqxonalaridan biri hisoblanadi. Qamoqxona arxitektori Jozef tomonidan barpo etilgan. U Avstriyaning Leavon shahri tepaligida joylashgan. Muassasa 205 nafar mahbusni sig'dira oladi. Qamoqxona xonalari, shinam mebellar, alohida oshxona va yuvinish xonasi mavjud. Mahbuslar o'zlarini cheklovda ekanliklarini his qilmasliklari uchun ularga o'zlari istagan kiyimlarni kiyishga ruxsat beriladi. Mazkur muassasa 5 yulduzli qamoqxona deb ham ataladi. Qamoqxona hududida tennis maydoni, yopiq suv havzasi, fitness zallar va kutubxonalar ham bor. Bulardan tashqari bu yerda mashhur qo'shiqchilar tomonidan tez-tez konsertlar uyushtirilib turiladi. Adivel qamoqxonasi, Shotlandiya. Adivel qamoqxonasi Shotlandiyaning eng shinam qamoqxonasi hisoblanadi. Muassasaning asosiy e'tibori mahbuslarga maxsus dastur asosida ta'lim berishga qaratilgan. Unga ko'ra jinoyatchilar o'z xatolarini tushunib kelajakda to'g'ri qarorlarni qabul qilishlari zarur. Salentuna qamoqxonasi, Shvetsiya. Salentuna mahbuslari hashamatli sharoitlarda istiqomat qiladi. Muassasaning xonalari eng shinam mebellar bilan jihozlangan. Ularda alohida yuvinish xonalari va oshxonalari mavjud. Mahbuslar oshxonalarda o'zlari istagan taomni tayyorlash imkoniyatlariga ega. Bu yerda eng zamonaviy fitness zallar mahbuslar ixtiyoriga topshirilgan. Shvetsiyaning ko'plab jazoni ijro etish muassasalari jinoyatchilar yetishmasligi tufayli yopilgan. Chunki Shvetsiyada jinoyatchilik darajasi dunyodagi eng kam ko'rsatkichga ega. Sham Dolon qamoqxonasi, Shvetsiya. Dastlab bu qamoqxona qulay sharoitlari bilan mashhur bo'lmagan. Mahbuslarga nisbatan qoniqarli sharoitlar joriy etilmagani uchun muassasa ko'plab tanqidlarga uchradi. Shundan so'ng Shvetsiyaning hukumati vaziyatni o'zgartirishga qaror qildi. Binoni Yevropa standartlari darajasida ta'mirlash uchun hukumat 40 million AQSh dollari ajratdi. Hozirgi kunda mahbuslar shaxsiy yuvinish xonalari, televizor va boshqa qulayliklari bilan ta'minlangan. Ayni vaqtda bu yerda yashash sharoiti 3 yulduzli mehmonxona bilan tenglashtirilgan. Helden qamoqxonasi, Norvegiya.
Norvegiyaning Helden shahrida joylashgan ushbu qamoqxona dunyoning eng insonparvar qamoqxonasi deb tan olingan. Ko'plab jazoni ijro etish maskanlari elektr simlari bilan o'ralgan va u yerda kuzatuv postlari hamda ko'plab qo'riqchilar mavjud. Biroq Heldenda hammasi boshqacha. Mazkur muassasada qamoqxonalar uchun odatiy bo'lgan ko'p sonli qo'riqchilar yo'q. Bor ham qurollanmagan. Sababi ma'muriyatning fikriga ko'ra, qo'riqchilarning qurol olib yurishi mahbuslarni ortiqcha xavotirga solishlari mumkin. Mahbuslar va qo'riqchilar o'rtasidagi do'stona aloqalar rag'batlantiriladi. Qamoqxona qurilishiga 250 million AQSh dollaridan ko'proq mablag' sarflangan. Yorug' va keng xonalarda muzlatgichlar, televizor va boshqa maishiy xizmat texnikalari mavjud. Xonalar shinam, mebellar bilan jihozlangan. Oynalarga panjaralar o'rnatilmagan. Muassasaning asosiy maqsadi jinoyatchilarni to'g'ri yo'lga boshlash. Jazoni o'tab bo'lgandan so'ng ularni to'liqonli hayotga qaytarishdir. U yerda ozodlikdan mahrum qilinmaydi, balki mahbuslarga dunyoning beg'araz ko'zi bilan ko'rishga yordam beriladi. Bastoy qamoqxonasi, yana Norvegiya. Bu muassasa dunyoning eng ekologik qamoqxonasi, chunki ushbu qamoqxonada Norvegiyaning go'zal manzaralari Bastoy orolida joylashgan. Muassasaning himoya devorlari elektr simlari bilan o'ralmagan. Mahbuslar ko'l bo'yidagi shaxsiy kottejda yashaydi. Ular vaqtini otda sayr qilish, quyosh nuridan bahra olish, baliq tutish, ko'lda cho'milish va tennis o'yinlari kabi mashg'ulotlar bilan o'tkazadi. Xonalariga ular xohishlariga ko'ra ular turli taomlarni buyurtma berishi va shaxsiy saunalarda dam olishlari mumkin. Bulardan tashqari ular o'zlari xohlagan kasbni tanlash imkoniyatlariga ega. Ish vaqti soat 8:30 dan 15:30 gacha davom etadi. Ularga taqdim etilgan kasblardan o'zlariga ma'qulini tanlab oladi. Bog'bonlikdan tortib do'kon sotuvchisi kasblarigacha bo'lgan ish turlari mahbuslarga taqdim etiladi. Mahbuslarga maosh to'lanadi. Shuningdek, qamoqxona ma'muriyati ham mahbuslarga 3 mahal vitaminlarga boy taomlar bilan ta'minlaydi. Bu muassasa eko qamoqxona ham deb ataladi. Xullas, Bastoy qamoqxonasidan hech kim qochishga harakat qilmagan. Bugungi videoyimiz shu haqida bo'ldi. Videoga albatta bir donagina like bilan o'zingizning fikringizni kommentariyada qoldiring. Hammaga rahmat.